Mashhur hadis qudusi juda ko'p takrorlanadi. Alloh taolay aytadi: "Banda men unga farz qilgan amallarni bajarishlik bilan yaqin bo'ladi." Ya'ni boshqa hech qaysi amal bilan Allohga bunchalik yaqin bo'la olmaymiz. Farzlar birinchi o'rinda. Farzlarni bajaradi, deyapti Alloh. Nafil ibodatlarni davomiy suratda qiladi, shu bandani men yaxshi ko'rib qolaman deydi. Yaxshi ko'rib qolsam, ko'radigan ko'zi, eshitadigan quloqi, ushlaydigan qo'li, bosadigan qadami men bo'laman. Agar so'rasa beraman, panoh talab qilsa albatta panohimga olaman deydi. Alloh bandam desin. Alloh bandam desin. Biz million marta, milliard marta Alloh meni Robbim desak-ku, Alloh taolo bir marta bizni bandam demasa, u quruq da'vo. Kattalarimiz gapi bor. Alloh o'zi bandam desin deb qo'yadi. Jibril alayhissalomga Alloh taolo: "Ey Jibril, falon bandani men yaxshi ko'rdim" dedi. "Siz ham yaxshi ko'ring" dedi. Jibril yaxshi ko'radi. Jibril samo ahliga aytadi: "Alloh falon bandani yaxshi ko'rdi, yaxshi ko'ring" deydi. Samo ahli yaxshi ko'radi. Yer ahliga aytiladi. Yer ahli yaxshi ko'radi-da, Alloh yaxshi ko'rgan bandani odamlar orasida bu uchun qabuliyat ochiladi. Odamlarga, odamlarning qalbiga yo'l ochiladi. Allohning qulchiligini o'rnida qilgan kimsaga. Ana shu hadisga qaytadigan bo'lsak, Alloh taolo men falon bandani yaxshi ko'rdim, ey Jibril sizdan yaxshi ko'ring deganini o'zi qanaqa sharaf. Mulohaza qilaylik-da. Alloh sizni men yaxshi ko'rdim, Jibril sizdan yaxshi ko'ring deyishligi bundan oliy martaba, bundan bir yuksak sharaf bo'ladimi? Allohning quli bo'lishlik, ya'ni Allohni Alloh sevgan quli bo'lishlik, bundan ortiq sharaf, bundan ortiq manzilat bo'ladimi? Biz mana shu narsalarga intilishimiz kerak. Biz dunyoda sharaf deb qo'layotgan mana bu dunyo matohi ehtimol yetarmiz unga, ehtimol yetmasmiz. Lekin bu yerda betta qolib ketadigan narsa. Alloh taolo o'zi bandam desin. Ey Parvardigor, sen meni bandam deb qo'ysang, bundan ortiq sharaf bo'lmaydi men uchun. Haqiqatan agar Alloh bandam desa, dunyoda ham aziz qiladi, oxiratda ham aziz mukarram qiladi. Albatta sharaf bu manzilat bilan, makonat bilan, rohat bilan, mol-u dunyo bilan bu narsalar yetilmaydi. Haqiqiy insonni rohati, xotirjamligi, saodati dunyo matoh bilan bo'lmaydi. Sayyorasini qimmatligi bilan, hovlisini kengligi yu binosini balandligi bilan bo'lmaydi. Albatta, Alloh taolaning huzurida banda bo'ynini egib, qo'lini ko'kka cho'zib Parvardigor deb turishligi bilan bo'ladi. Mana shu eng katta sharaf. Tarixga qaytaylik. Firavn qanaqa yashagan? Zo'r yashagan. Hech qanday bir mashaqqat sezmagan, hamma narsasi bo'lgan, o'shunchun xudoman degan. Lekin shu la'in, shu badbaxt suvga cho'kayotgan paytda Musa va Banu Isroil iymon keltirgan Allohga iymon keltirdim, men ham musulmonman dedi. Alloh qabul qildimi? Alloh qabul qildimi? Shu kalimani siz bilan bizga biz cho'kmasdan turib, Alloh saqlasin cho'kishlikdan, bunaqa cho'kishlikdan. Berdimi katilimizga? Bilib qo'ylar, siz bilan biz mu'minlarda bor sharaf, bu faqat mu'minlarda bor sharaf. Bu sharafni Alloh taolo boshqa hech kimga bergani yo'q. Haqiqiy ulug'lik, haqiqiy manzilat, haqiqiy martaba peshonani yerga qo'yishlikdir. Peshonangizni yerga qo'yib turib, Allohga hamd ayting. Hammaga ham bermayapti Alloh bu ne'matni.